الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله زحزحي الحجب فقلبي غاب في ظلمة ذنبي نظرة في العمر حسبي تجعل الميت حيا كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Hürmetli qarindoshlar, biz bugun sura Niso'ningki 46-oyatiga keldik. Darsimizni boshlashdan ilgari biroz suraning 5-iga qaytsak, sura dastlabda insonning yaratilishi haqida söz başladı. İnsan Allah Subhanahu ve Taala bütün insanı bir nefsden, yani o osmo Adem Aleyhisselam'dan yaratkan, Adem Aleyhisselam'dan ayalının cübtini yaratkan, şu Adem Aleyhisselam bilen ayalının başka nurgun ayal şekilde bir kişilerini yaratkan. Şimdi bu şekilde insanların ki ayal şekilde devam kılışı insanga zimindeki tapşırılgan vazifeni üzlüksüz ahirgacha ada qilishi davomlashsin uchun. Ammo inson qanday şekilde Allah ziminde tapşırılgan vazifeni güzel şekilde ada qila oladigan vaqtda bu yerda kuchlik, mustahkam, sağlam bir jamiyat bo'lishi kerak, bir top bo'lishi kerak insonlar. Bu topninki en aqalli kuchlilikning en aqalli bir taraf ifodasi shu jamiyatdagi yetimlarga qadar ojiz taraf dayamaslik kerak. Bularning mol-mulk, huquq, moddiy, ma'naviy haq-huquqlari hammasi tamoman qo'g'dilishi kerak. Andakin bu jamiyat bayatın deganimizdek ayol munosabati asosida oila bala bu şekilde devam kıldıgan boğaçqa bularning hammasiningki haq-huquqi muvafiq bir şekilde qo'g'dilishi kerak. Bir o'rtada muqim sistem bo'lishi kerak. Deganimizdek bu sistemda aqallisi yetimlarga qadar, undan keyin o'zining mol mulkini o'zi boshqara olmaydigan aqlsizlarga qadar, safihlarga qadar hammasiningki mol mulki asrilishi, qo'g'dilishi, haq huquqiy kapolatga ega qilinishi kerak. Degandek, anikin bu jamiyatning umumiy bir yo'linishi bo'lishi kerak. U o'smi Alloh subhanahu va taologa ibodat qilish, hech kimni Allohga shirk keltirmaslik. Butun jamiyatning a'zolari shu bir yo'linishga qaratmanish kerak. Munosabatlariningki mustahkam bo'lish uchun çembereksmen dairede özara munosabatni chingitadigan ishlar birlish kerak. Yani ota-onaga yaxshilik qilish, qo'xshash, yiqinlarga yaxshilik qilish, tuqqanlarga yaxshilik qilish, qo'shnilarga yaxshilik qilish. Mushu masalalar hammasi tafsiliy shaklda davom qilinib, mushaga keldi qarindoshlar. Endi hozirgi 46-oyatda Alloh subhanahu va taolo so'zning temasini shaqqida kimga yo'tkadi? Yahudlarga yo'tkadi. İlgirki ayetlarda şu Yahudlar hakkında, ehli kitap hakkında biraz meseleler çıkan. Yani bu yerden biz ilgirki ayetlerde bunda bir inçki noktanı xulaslab çıkan tok. Sırtqi ehli kitap samavi dinlarga nispeten içki adam hesaplanıyordu. Sırtның adam emas. Bu samavi kitap ehli peygamberinin ergeç kişileri de dava qiladigan şu kitapga amal qilamiz deb da'vo qiladigan kishilar o'g'achqa bularni biz xuddi bir oilasidagi odam qatorida ko'ramiz. Shuningdan sirtqi kelgan dushmanlarning dushmanligidan zarbisdan saqlangan bo'lish biroz qulay, ammo ichidagi
işçiden çıkan düşmanlardan saqlanğılı buluş tez. Bunun misali ahli kitap deb bilib bularınki kitapның hemme tarafiga amal qılmaydiganlığı, qip qalğan azğını qismğımı bular amal qığılı unumaydiganlıqdan ibarat bir ahvallarini sözlep qana qan top ötken top qarandaşlar ilgirki ayetlerde. Bugunki ayetde mi yani şu Yahudi ahli kitap haqqida ahli kitap haqqida bulupmu Yahudilar haqqida bizge Allah subhanahu wa ta'ala tekrar sözüne bir yerde başladı. Nimişqa biz bir din ehli buluş süpütümüzlen, kitap ehli buluş süpütümüzlen bizde xuddi ahli kitap bo'lgan Yahudildi bir qism ahvollar shakllanib qilishi mumkin. Allah subhanahu wa ta'ala del bizni bu nuqtadan eskertiyotgan bo'lishi mumkin. Mesela xuddi ilgirki oyatdagidek kitapdan ma'lum bir nasibisi var kishilarninki qilayotgan ishlarini anglab o'tdik. Zalolatni setvaganligini qanaq o'tdik, anglab o'tdik. Allah subhanahu wa ta'ala mushar qilib bizni silamu ashta bo'lmanglar degandek bir xil signal berayotgan bir ifoda var. Bugungi oyatmi shu qatordagi oyatlarning birisiki. Davatuda Allah subhanahu wa ta'ala minallazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asqayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. أهل كتاب şekillengen intayin iğir, naçar, micaz, karakter, ahvaldan birini Allah subhanahu wa ta'ala ayette qana quvvatıdı, davatıdı bizge, davatıdı. Kıskaca tercümesi avval. Yahudilarning içinde deydi. Yahudilarning içinde şuna bir kişiler var ki bular sözünü öz o'rnidan o'zgartirish xarakteri var bularda. Sözünü öz o'rnidan o'zgartirish degani cho'ngi Tavratdagi hukmlarni igizbas qiladigan din prinsiplarini uyan buyan qiladigan ahvollardan tortib kichikgacha o'zaro deyishadigan gap so'zlargacha qana qilib bular o'zgartirdi. Bular Rasulullahga deydi ki, Müslümanlarga deydi ki, sami'na ve asqayna. Biz anlayımız ama gapını itaat qilmaymiz biz deydi. Sen anla, biz deyli. Ama sen deme biz anlamayla degan bir şekilde ifadelerini qo'llandı. Bunun tafsilatını sal turib kiramiz. Ve Resulullah'a hitap qilgan vaqtida gapni qo'shbisliq shaklda, yani ikki bisliq gaplar var ya bizda ma. Qaramoqqa yaxshi, ammo ichki yushirilgan tarafi yomon. Mushuna qo'shbizlik gaplarni ishiltib, ra'ina degan so'zlarni qiladi. Misal turib buni tushuntiramiz buni qanday so'z ekanligini. Buning hammasi bular qasdan tilni egib, bu dinni ayiblash, payg'ambarni ayiblash, musulmonlarni mazkur qilish shunday deydigan. Agar ular sami'na va ata'na desa, anladik, itoat qildik degan bo'lsa, vasma' va anzurna deb o'zaro xitobda ehtirom bilan xitob qilgan bo'lsa Rasulullahga, bizning ahvolimizga ancha-muncha qarab qo'ysalar, ketimizni anglaslar deb normal so'zlarda samimiy bo'lsa, ya'ni bularga bu yaxshi bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Lekin Alloh subhanahu va taolo bularning qilgan bu kufriy qilmish tufaylidan bularga la'nat qildi. Bular bak az ishini bular. Yoki bularning ozg'inisi iymon aytadi. Yoki bular o'zining ustiga tushgan iman etishga tegishli diniy ta'limotlarning ozg'inisiga qana qiladi, iman aytadi. Ya'ni oyatning tarjimasi bu. Hamda oyat bizni beshidilam Yahudilardan deblan boshlagan oyat, ilgirki oyatda shu ahli kitob haqida bir birlik mazmunlar chiqqan bo'ldi. Bizni xuddi sizlar bularga o'xshash bo'lmanglar. Bularning bu yerdagi diqqat qilishga tegishli bir mijozi so'zni o'zgartirdi bular. So'zni o'zgartirdi. Dedim ya, yuqorisi Tavratning hukmlarini halolni harom, haromni halol igizpas qilish, dinning prinsiplarini u yoqdan bu yoqqa o'zgartirishdan tortib, oddiy bir salom soatlarigacha normal o'zaro paranglargacha o'zgartirdi bular. Masalan, Rasulullohning davrida bunday bir ahvol yuz berdi.
Normalde musulmonlar o'zaro salom berishga vaqtda assalomu alaykum deb salom berishadi. Lekin bular biraz so'zni o'zgartirib, anglamoqqa xuddi assalomu alaykum degandek, ammo ma'noda unda emas so'z ishlatdi. Masalan, assalomu alaykum degandek. Assalomu alaykum bir tinch, amonlik so'rash so'zi. Hammalar bilamiz buni qo'llanamiz. Ammo assalomu alaykum sen o'l degan ma'noda. Bir xil o'limga qilgan beddua o. Assalomu alaykum tinchlik, amonlik, salom, saat şekilde bir qilingan xayriy duo olsa, assalomu alaykum o'limga qilgan duo endi. İkisining o'rtasida osmon zimi farq va ma'noda. Ammo bular mashta şekilde o'zgartirdi, ya'ni gap so'zlarini. Bilamiz ki bizning normal turmushimizda qo'shbizlik gap bor. Bir anglamoqqa yaxshi, yana bir anglamoqqa yomon. Yoki navbat kelsa yaxshi ma'noda degan men bu gapni deb turib oladigan va yomon ma'noga qanday qiladigan, ishlatkili bo'ladigan mashtaq bir ahvollar va so'zlar va bu normal ahvol tildiki. Bular mashta ishlarni qanday qiladi? Qo'llanibdi bular. Dedim ya, bir tekrarlasam yuqursa Tevrat'ın ahkamlarını özgertiştin en kiçik turmuş sözlerigice özgertetti. Hem bulanın ki muşu özgertidigan micazi birisi hazırki Sure Nisa'nın ki 46. ayetide yuharrifunel kelime em mevadi'ihi şekilde ifadelengen bolsa Sure Maide'nin ki 41. ayetide yine okşaş bir şekilde bulanın muşu kılıqıtılgınından yuharrifunel kelime min ba'di mevadi'ihi de. İşte ayetinin asasen hem kurulmaları okşaştığıdak illaki yuharrifunel kelime em mevadi'ihi de keltürlüklük. Hazırki biz okugan Sure Nisa'nın 46. ayetide ama Sure Maide'nin 41. ayetide min ba'di mevadi'ihi de. Azraq farq var. Tercümede qanchalik farq qilinadi desa, Uyg'urcha qilingan tercümelerde ko'pincha farqsiz tercüme qilinadi. Başta kılınıp keldilik hazır kadar benim bilişimçe. Ama Kur'an'da hiç qanday bir orunda ikki narsatta qarmoqqa şekli o'xshash kasimi irada qilinadigan mazmun, ifodalaydigan mazmun o'xshash bo'lmaydi. Qur'onda takror yo'q. Bu bir muayyan bir qoida. Anda olsa Yahudilarning mushxil qiliqi nachar uspiti ikki o'rinda tilg'ilingan bo'lsa, birisi am mavadi'i deb kelgan bo'lsa, yana bir o'rinda min ba'd mavadi'i deb kelgan bo'lsa, buning ma'nosi mu ham ikki xil chiqadi. Qanday ikki xil chiqadi? Birisi menda. Birisi bular so'zni o'z o'rnidan o'zgartidi degani, ya'ni am mavadi'i hozir oyatdiki Allohning oyatlarini Tavratdagi elevatib buning o'rniga ayet emas sözlerini koyup başkalarının aldıda ayet sübütüde koyuldu. Bu xil şekilde özgertiş. Bu emma vadi'ihinin çıkıdığan mana olsa, vallahu a'lem, Sure Maide'nin 41. ayetindeki min ba'de mavadi'ihi öz ornidan keyin özgertidi degeni sözünün özünü özgertmeydi ama ifadelayotgan mazmunni boshqalarga o'zgartgan shaklda yetkazdi. Allah'ın irade qilgandan boshqa yoqqa tortidi so'zni. Ma shaklda o'zgartidi deb tushunsak, eng muvofiq va to'g'riga eng yaqin bir tushuncha bo'lishi mumkin. Vallohu a'lam. Demak, mayli so'zning labzini o'zgartsin Tavratdagi yoki uning tushunchisini boshqalarga o'zgartib yetkazsin, bularda ashta bir xarakter bor. Hatto Allohning oyatlarini qanday qilib bular o'zgartidi. Bu xarakter sizlar deyilib qolmasin. Endi bu ahvolining bir misoli sifatida oyatning oxirisida nima deydi? Yaquluna sami'na va asg'ayna. Bu bularning haliqi mijoz xarakterini ifodalaydigan bir sifat bo'lishi kerak. Tuz tarjima qilgan vaqtda bular deydiki, angladik, osiylik qildik. Yani senin gapingni biz anglagan bilan itoat qilmaymiz degan bir shaklda ifoda bildirdi bular. Bularning bu xil ifodasining 3 xil ehtimoli bor. 3 xil holatda o'xshash bir xarakterni ifodalaydi. Birisi Rasulullohning oldida oshkora angladik deydi. Gapini anglaymiz degan bir shaklda, ammo yo'q yerda biz osiylik qilamiz, anglandik uning gapini degan ifoda.
yoki eg'izida biz gapingni anglaymiz degan bir şekilde ifade bildirdi, ama ko'nglida itoat qilmaymiz degan bir şekilde nim bildirdi, ifade bildirdi. Mayli Resulullah'ninki aldıda başka, keynide başka olsun, yoki eg'izda başka, qalbida başka olsun, bularning xarakteri o'xshash. Üçüncü xil şekli bunun ifadelanayotgan oyatninki üçüncü xil ma'nosi balkim o'zininki inodi, boynining qattiqligi, haqqa bo'lgan qarshiligini oshkor yusundu Resulullahning oldida. Biz gapini angladik ama itoat qilmaymiz. Yani asli qilamiz degan şekilde ifadesini oshkor ifodalaydigan bo'lishi mumkin. Andikin oyatning keyniga qaraganimizda vasma g'ayra musma'in. Bu Yahudilarning Resulullahga qarata degan gapi. Biz bu oyatning darsimizning 5'ida azroq degan deb o'tdik. So'zlarning normalda ba'zi so'zlarninki ikki xil ma'no ifodalash tarafi bo'ladi. Qo'shbisliq deb qo'yamiz. Bir tarafi qarasa yaxshidek, yana bir tarafiga qarasa yomondek, yoki normal jamiyatda başka bir ma'no ifodalashga ishlatilayotgan bir jumla yoki qurilmani yeni bir ma'noni maqsad qilib turib ishlatiladigan ahvollar bor. Hamda normal shu jamiyatda arablarda birisiga o'zining ahvolini bayon qilmoqchi, birisidan manda bir istak talabini demoqchi bo'lgan vaqtida qattiq takalluf bilan, ehtirom bilan isma g'ayri musma'in deb ishlatadigan bir jumla shakllari bor. Bu demak bizning Uyg'ur tilidagi endi qaraslar mening ahvolimga bir qarab baqsizlar degandek, mening gapimni bir anglab baqsizlar degandek bir ifoda. Arabcha nuqtadan tahlil qilsak, asli sizlar anglash majburiyatida emas, lekin bir menga bir gapimni anglab qo'ysizlar degandek bir ifoda. Ya'ni bu arablarda normalda ehtirom so'zi, adab so'zi boshqalarga xitob qilgan vaqtida, Uyg'ur tilida deymiz ya, xapamay mayaga bir qarab paslar deymiz. Xapamay mening ma gapimni, ranjimay ma gapimni bir anglab qo'ysizlar deymiz normalda ehtirom bilan. Isma g'ayri musma' mushi shaklda qanday qilinadigan, qo'llanadigan so'z. Lekin buni Yahudlar Rasulullohga boshqa ma'noda qo'llanadi. Ya'ni angla, biz seni gapini qanday qilmaymiz, anglamaymiz. Sen bizni gapimizni angla degan ma'noda. Yoki angla gapimizni, ama senin gapingni sen deyse hech ovoz qo'shadigan odam bo'lmaydi. Sening gapingni hech kim anglamaydi degandek bir ma'noda. Chunki so'zning shakli anig'imi ma'noga. Mavla ashta so'zni almashtirib ishlatadigan tuz emas, yani xuddi darsimizda boshlab o'tgandek assalomu alaykum ning o'rniga shuningga shakli o'xshaydigan, talaffuz ahangi yaqin keladigan bir so'zni tam aksi ma'nosida qo'llangandeklam bir ifoda bu yerdagi isma g'ayri musma'in degan so'z. Yani xuddi bu yerda normal ishlatadigan so'zni boshqalar boshqa ma'noga, ama bular boshqa ma'noda qanday qilayotgandek, qo'llanayotgandek. Yana bir misoli va ra'ina. Normalda ra'ina bayatni men qistirib o'tdim misollarda. Ular boshqalarning diqqatini tortish uchun ishlatiladigan bir takalluf so'zi. Ya'ni men bir qarab qo'ygan bo'lsalar, bizning ahvolimizga ko'ngil bilib qo'ygan bo'lsalar degandek bir ma'no. Ammo bulardagi ahli kitobdagi arab tili va ularning o'zining tili o'tirisidagi so'zning asli yiltizga munosabatlik yoki kelib chiqishi munosabatlik taraflaridagi farq tufayli bular so'zni boshqa yoqqa buriydi. Ma so'z normal sahabada ishlatiladigan so'z. Ra'ina, bizning ahvolimizga bir qarab qo'ysizlar, ko'ngil bilib qo'ysizlar degandek ma'noda. Mana odatda qarang deb ishlatamiz-ku biz ma. Sahabalar Resulullah'a hürmet yüzünü işletti bu sözü. Ama bunu xuddi sahabalarga o'xshash Resulullah'a işletti. Başqa ma'noda. Yani qabih Resulullah'ın satligan bir ma'noda işletti.
Endi Qur'on bizga da'vat etdi buni. Bularning bu qiliqi nima uchun layyan bi alsatihim? Bu ishlarning hammasini tilni qayrib, ya'ni ma'ashda so'zni u yoqqa bu yoqqa buraydi bular. Va maqsadi ta'anam fid din. Dinga ta'ni qilish, ayiblash, ya'ni nashtarni sanchib musulmonlarni masxara qilib olish, bir chiqini chiqarib olish. Mashta bir ahvollar bor bularda. Endi siz musulmonlar bularning bu ishidan hazir aylanlar. Bu nuqtalarga diqqat qilinglar. Ya'ni bularga yuchuq chiqarib bermanglar. Yuchuq bo'lish ehtimoli bor gapni sizlar demanglar deydi. Sizlar demanglar. Oyatning o'zida qalu sami'na va ata'na wasma' wanzur. Ma oyatning boshqa oyatda yana bir oyatda bor. Mu'minlarga xitob qilib turib, sizlar ra'ina demanglar. Mu'minlarga xitob qilib turib Alloh subhanahu va taolo wasma' wanzurna deb mashakil ma iboratni ishlatiladigan degan boshqa oyatlar bor. Ya'ni bu nima desa, musulmonlarga shuni o'rgatyotdi. G'ayri dindikilar yuchuqdan foydalanib boshqa tarafga burash ehtimoli bo'lgan. Yuchuqdan foydalanib musulmonlarni masxara qilish ehtimoli bo'lgan. Dinga nashtarini sanchib olish ehtimoli bo'lgan ishlarning hammani aytib o'tadi. Asli bular unda qilmay ishni yo'li bilan qilsa, so'zni o'z ma'nosida qo'llansa, yuqorisi Tavratdagi oyatlarning ma'nosini boshqalarga tushuntirishda yoki aynan lafzni boshqaga yetkazishda o'zgartmay aynan yetkazsa, hatto o'zaro salom soatlarida, o'zaro paranglarda so'zni o'z joyiga ishlatsa, bularga tabiiy yaxshi bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo da'vatida ya agar bular walau annahum agar ular sami'na va ata'na wasma' wanzurna degan ma so'zlarni o'z joyida ishlatib, anda yana samimiy bo'lgan bo'lsa, fursat topsilam sanchib oladigan bo'lmasa, hujum qilib oladigan bo'lmasa, bular uchun albatta yaxshitdi. Ya'ni bular xarakteri mashta odamlar. Ularning bu xarakteri bularni kufrlik qilib boradi. Shundan natijada walakin la'anahumullohu bi kufrihim. Alloh subhanahu va taolo bularning kufrligi, kufr ish harakatlari, kufr gap so'zlari tufaylidan bularga la'nat qiladi deydi. La'nat odatda normalda biz Uyg'ur tilida bak vaznini biroz tushirib tig'li la'natgar yoki la'nat deblam, ammo bak ig'ir gap ya'ni. Allohning rahmatidan qo'g'lanish, dunyo oxiratlik saodatdan butunlay mahrum qilish ma'nosi bor. فلا يؤمنون إلا قليلا. Oxirgi natija nima? Bularga har qancha qilsakmi, har qancha kuzatsakmi, buning ichidan iymon etadiganlarni ko'p ko'rmaymiz. فلا يؤمنون إلا قليلا. Bu az iymon. Bu yerdagi فلا يؤمنون إلا قليلا degan oyatninki ifoda shakli ikki xil ma'noga ehtimol qiladi qarindoshlar. Birisi bularning ichidan iymon etadiganlar az san jihatda degan ma'noni ifodalaydi. Zaten qarab baqsaq Rasulullohning zamonida payg'ambar bilan zamondosh yashagan Yahudlarning o'ziga qarab baqsaqmi, sanoqliqlar kishilarning iymon etganligini ko'rib olamiz. Bugun ham shu xristianlarning ichidan nurg'un iymonga kiradiganlar bor. Boshqalarning ichidan iymon kiradiganlar bor, ammo Yahudlarning ichidan iymon kiradiganlar nayti az. Bak az. Bu bir ma'no bo'lsa, ikkinchi ma'no, ikkinchi xil ehtimol. Bular iymon etdik degan taqdirda, hatto tamam Qur'onga emas, o'zining kitobiga desakmi, bularning iymon etadigan tarafi bak az. Tavratga iymon etdik desa, hammaga iymon etmaydi. Ba'ziga iymon etadi, ba'ziga inkor qiladi. Ya'ni o'ziga kagaga, ishiga kagaga, o'zining manfaatiga kagaga, foydasiga kagaga iymon etadi. Ishiga kamiga yerda ko'zni qisib oladi, inkor qiladi, o'chiradi, so'zni qana qiladi, almashtiradi. Ikki xil ma'noga ega qarindoshlar. Shuning bilan bugungi oyatda Alloh subhanahu va taolo bizga bizim bir ahli kitob bo'lish sifatimiz bilan endi. Biz o'zimizni ahli kitob deyish kerak. Chunki biz Alloh taolo tomonidan payg'ambar avatilgan bir qavm, Alloh taolo tomonidan kitob tushirilgan bir qavm. Bizdimi balkim xohishlarimizga ergashish,
ko'zimizning haqiqatdan yo'g'ilib qilish, ba'zi bir shaxsiy yoki boshqa manfaatlar tufaylidan haqiqatga ko'z yumadigan ahvollarning bo'lib qilish ehtimoli borligi tufaylidan ahli kitobning ishlarini bizning oldimizga qo'yish orqali bizdan mushlarga o'xshash bo'lib qolmaslik. Bularda ko'rilgan bu eg'ir xatolikning bizda ko'rilib qolmaslikni Alloh subhanahu va taolo bizdan talab qilyapti bu oyatda. Keyingi oyatlarimizda Alloh subhanahu va taoloning bevosita xitoblarini o'qiymiz ahli kitoblarga qarata va shu orqali bizga qarata birotgan ta'limlarni anglaymiz. Vaqt munosabati bilan bugun darsimiz mushada to'xtaydi. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.